Aytgandek, nima bo'lsa ham homilani saqlab qolishsin. Xo'pmi, tayinlagin jon qizim, o'zim ham tayinladim. Bu o'rtamizda ikki sir bo'lib qolish kerak, tushundingmi? Gapiring. Bola yo'q. Nima? Kenayim homiladormas ekanlar. Lekin Munira, bu sir saqlaydigan narsa emas. Ering bir kunmas, bir kun biladi baribir. Kelinimga fol qarab bering. Balki kimdir dushmanlik qilayotgandir. Kuning mana shu folbino sehrgarlarga qoldimi? Anna olib ketdi. Yolg'on gapirishga uyalmadingmi?